Oldi go'ngni tortib qayoqqa tashlayman deb go'ngni qayoqqa yo'qotolmaydigan akalarimiz uchun mana kunliga 3 arava 4 aravani qayoqqa ortolmaydigan akalar uchun buket apparatimiz 2,5 kilolik yengil tumalag'idan 4 burchak qo'l yopishib qoladi, buni suvlashga to'g'ri keladi. Suvlanmaydi. Mana shunday olasiz. Go'ngni shuni tortib turib suv ham qo'yilgani yo'q, hech narsa qilingani yo'q. Mana shunday go'ngni o'zini holatiga bir marta shuni tirslab olasiz, bo'ldi. Qilib tortib qo'yasiz. Bitta ko'ringlar, tekisligiga e'tibor beringlar, chiqishiga e'tibor bering. Mana uzmasdan suvlaganimiz o'sha dashib ketaveradi. Buni yosh bolalar ham quyib qo'yaveradi. Ayollar ham uyda go'ngni tortib turib shuni quyib ketishaveradi. Bu yoqqa toshib, bu yoqqa tosh qilinmaydi. Qishda g'amini yozda yediganda tekisligini qaranglar. Katta teshigi bor. Yonishi ham zo'r. Agar ko'mirni to'lqon maydasi bo'ladigan bo'lsa, bir kuradan qo'shib oladigan bo'lsa, uzoq yonadi. Mana shunday qilib bitta nima qilib bo'ldi. Yonaveradi. 2 martalab qilishdan shart emas. Bir marta shunday bosasiz. Bo'ldi. Chiqishiga e'tibor berib qo'yinglar, chiqishiga. Bittada. Ularni qiynalib suvlab yurilmaydi, chiqishiga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Ko'rdingizmi? Shu molni go'ngga sira tortiladi. 2 marta bunga tirslab olasiz. Ketaveradi. Iloji bo'lsa buni go'ngni işte tortib turib ko'paytirib olsangiz, hali unaqa osonroq bo'ladi. Işte to'plab olsangiz go'ngga. Ash holatiga. Bakın To'ylar sinirlaydi, sinirlaydi. O'taymiz. Bu o'tay ko'radiganmiz, bu to'g'ri turib, shunday o'raman. Aytmadim, qattiq bir sigirda bo'lib qo'yaman. 2-3 kunliga bitta quyib qo'yaveramiz, sirasi. Keyin luqay joyga olib borib, masalan, bolxona bo'ladigan bo'lsa, boshqa joyga tekis joy bo'lsa, mana ko'tarib yuraverasiz. Va tushib qolmaydi anaqasi. Qo'yib turib, tortib bitta qilasiz. Bo'ldi. Shuni olinadi. Ko'tarib olib bu joyga. Mana. Ikki ko'rib ko'rasizlar, bu holasa. Bu yoqdan ham ikki ko'rib ko'rasizlar. O'zagan bo'lsa ham, o'zay qo'shib to'plagan yeringizni bir ikki hafta endi ko'rasiz. O'zingizga olib ko'radi. Mana 3 kun to'rtda 10-15 ta tashadi. Suyuqroq bo'lganda chiqishga bo'ladi. Amatchi suyuqroq olgan, chiqishga bo'ladi. Faqat o'rtacha bor. O'zi bir ikki ishlatgandan keyin o'zi bilib olasiz. Voy, bunaqa yo'lga qaraqaligini. Vaqt o'tmasdan narxi 250 ming so'm kraskalangan. Buni yog'larni etmaysiz. Hamma yog'i mo'sh, yengil. Mana ichlari 140 lik turbada bo'lgan, o'ta kichkina emas. Yengilligi ham yengil. O'ta yengil. Ayollar ham ishlataveradi, charchamaysiz-da. Xo'p, O'zbekiston bo'yicha 50 ming so'm dastavkasi tuman markazlariga jo'natib beramiz. Bu holda kanalga obuna bo'lib ketsalar, yana yangilik qilyapmiz. Texno olam agrozamin shu 3 ta kanalimiz bor. Obuna bo'lib ketaverasizlar. 250 ming so'm Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Paxtakorda joylashgan. Bitta quyganingiz ilhomingiz kelib quyish kelaveradi buni, chiqishini ko'rib. 15 minut vaqt ajratasiz. Zato go'ngni u yoqqa bu yoqqa toshib yurmaysiz. Birovga olib chiqib, qo'shni olib chiqib keting qilmaydi. Sirasi sotilaveradi. Boshqa chekka terib qo'yasiz, qishda xudo xolasa zo'r qilib yoqiladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Akalar, endi ko'mirni tashab ko'rsatamiz. Sal uzoq. Qo'shaveramiz. Bu yirik o'ta anaqa emas, toshlari ham bor. O'zimizdan qishdan qo'ygan. Al burada. Asaldan çok güzel. Makali variant. Yakışım zor oynar. Zo'r o'ynayapsizmi? O'ta yaqindan qo'yapsiz-da. Shunday olsangiz o'zi ko'rinib,
Asta olib ko'rsatingmi? Suv teshiladi ham. Yonish oson bo'ladi. Ochib qolish boshqa holat qilmaydi. Sразу yana. Bitta da uch tayyor. Bir ikki qilish ashatmasdan.